Rotan stol stulni mashinada bosib sinab ko'ramiz. Bo'ldi, tevadan tashlab sinab ko'ring. 300 kilo odamlikdan 7 tasini chiqarib sinab ko'ramiz. Bundan tashqari, do'stlar, 750 ming so'mdan komplektda tanla olaverasiz, 6 taligi bo'ladi. 550 ming so'mdan 4 taligi. Bular ham 750 ming, bu ham 750 ming. Do'stlar, joziba fason, mana bu bolishlari bonus bo'ladi, 8 taligi. 1 million 700 ming, российский laminat, qirilmaydi, chizilmaydi, заводской кромка urilgan bo'ladi. Do'stlar, 8 talikni bunisini ko'raverasizlar, hamma мороженое ko'rgan stol stulni 1 million 100 ming so'm. Hozir bosib, do'stlar, tevadan tashlagan pishig'imizni, do'stlar, 850 ming so'm. Rotan stol stulni 6 taligi, do'stlar, каленый oyna bo'ladi. 2 2 million 300 ming so'm, 8 taligi, do'stlar, 3 million 300 ming so'm. Mana o'ziga bitta e'tibor berasizlar. Izabella deyilargan, do'stlar, to'shagi, bolishi hamma yo'g'i bilan 6 talik каленый oynasi bilan 5,5 million. Bundan tashqari noklar, do'stlar, ikki kishiliklari bo'ladi. Bemalol, do'stlar, 250 kilogacha odamni bemalol ko'taraveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin, 2 million 200 ming so'mdan. Video pastda nomerlar bor, aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Hammasi sexdan emas, do'stlar, ishlab chiqaruvchini xonadonidan bo'lyapti. Nafas ham yetmay qoldi. Aloqaga chiqing, xohlagan расцветка yetkazib berishadi, sog' bo'ling.